obunachilarim, bugun sizlar bilan stiker yasashni o'rganamiz. Birinchi stikerni rasmlarimizni chizib olamiz. Har xil rasmni chizamiz. Qani boshladik. Mana gilos rasmini chizib olib, endi boshqalarini ham chizamiz. Mana bo'ya bo'ldik. Endi bularni qirqaymiz. Mana do'stlar, qirqib bo'ldim. Endi buni hozir nima qilishimni yaxshilab ahamiyat beringlar. Buni chetga surib, qo'shni olamiz. Mana bu stiker yapishtirsa chiqadi. Agar qog'ozga yapishtirsam, ashu stikerni qog'ozga yapishtirsam, oddiy qog'ozga yapishtirsam, keyin chiqmay qoladi. Shuning uchun qog'oz yirtilib ketadi chiqsam, shuni chiqarsam, shuning uchun shunga yapishtirsam, hech nima bo'lmaydi. Endi mana bu stikerlarimizni skoçumuz üstüne yine skoçumuz. Evet.
qolganlarini ham mana shundoq qilib yopishtirib oldik. Endi bularni qirqib chiqamiz. Mana qirqib bo'ldik. Endi bularni sizlarga yopishtirib ko'rsataman. Ko'rayotganingizdek stiker mana tushib ketmaydi. Endi videoyimiz o'z yakuniga yetdi. Yoqqan bo'lsa like bosinglar. Keyingi videolarimda ko'rishguncha xayr.